Bittada oqartirib qo'yadigan kreminglar bormi deb doim so'rashadi. Albatta bor bizada. Eng zo'r seriyalarimizdan VD Viking seriyasidan oqartiruvchi kremimiz namlantirib beradi yuzingizni, ajinlarni bartaraf qiladi va bittada oppoq ko'rinish effektini beradi, qizlar. Просто vau. Bir tomchigina olamiz va mana bu yuzimga surib ko'rsatib bermoqchiman hozir sizlarga. Buni doimiy ishlatadigan bo'lsangiz, shunaqa yuzingiz yorqin effekt beradi. Yuzingizni namlantirib beradi, agar juda ham quruq bo'ladigan bo'lsa yuzingiz namlantirib beradi. Mana ko'rib turganingizdek, qarang qanaqa ko'rinish berdi. Просто vau, qizlar, albatta ishlatib ko'ring.